بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله سبحانه وتعالى حمد و ثناء لرمز پیغمبر رمز رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گه او ذاتنین اصحاب لرگه آئله لرگه الله سبحانه و تعالی نین رحمت لر نازل بلگن بلسن. من مبارک رمضان آین آخرگه یتکزب اید الفطر نماز لرنه ادا ایتب ینه بگن جمعه نمازگه حاضر لندیک ینه بربر الله سبحانه و تعالی دن التجالر خلب سوریمز مبارک رمضان آیدگه طاعت عبادتلرمز تتکن روزلرمز نه الله تعالی از درگاه ده حسن قبول ایلگن بسن. محترم عزیزلر، بگنگ جمعه صحبتمز اسلام دینه ده اطراف محیطنه اثرشگه اعتبار انسان bu dunyoda hayot kechirar ekan o'z atrofidagi jonivorlarga va tabiatga o'zini munosabatini ko'rsatib yashaydi. Demak, insonni Alloh subhanahu va taolo bu dunyoda o'zining yaratganlarini ichida eng azizi va mukarrami qildi. Alloh subhanahu va taolo odamni o'zining o'rinbosari qildi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bu haqida zikr qilib keltiradi. Allohu taolo Odam alayhissalomni yaratishlikdan oldin farishtalarga aytdiki, men yerda o'zimni o'rinbosarimni yaratmoqchiman deganda farishtalar aytdiki, ey Alloh, sen yer yuzida qon to'kadigan, yer yuzini fasod qiladiganlarni yaratasanmi dedi. Ya'niki demak, sen yaratadigan inson yer yuzini qonga to'ldiradi, qon to'kadi, yer yuzini buzg'unchilik qiladi yer yuzida dedi go'yoki. Allohu taolo aytdiki, sizlar men bilgan narsani bilmaysizlar dedi. Ana Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yaratdi. Darhaqiqat, inson bu dunyoda Alloh subhanahu va taoloning yerdagi o'rin bosari sifatida yashar ekan, o'zi yashab turgan jamiyatdagi barcha narsaga go'zal muomala ko'rsatishligi lozim bo'ladi. Chunki muhtaram azizlar, yon atrofimizni bizni o'rab turgan ko'p narsalar bor. Misol uchun dov daraxtlar bor, oqib keladigan suvlar bor, yoinki irmoqlar va hokazo bizni atrofimizdagi tabiat bizning qilgan qilmishlarimiz ila fasodga uchraydi. Bizning qilgan qilmishlarimiz ila bulardan baraka ketadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Zaharal fasadu fil barri val bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un." Odamlarning qilmishlari, ya'ni odamlarning o'z qo'llari bilan qilgan qilmishlari tufayli quruqlik va dengizda buzg'unchilik paydo bo'ladi. Bu ularning o'z qilmishlaridan qaytishlari uchun qilingan ba'zi yomon ishlari jazosini ularga tattirish uchundir deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Demak, insonlar bu dunyoda o'zlarini qo'llari bilan qilgan ishlari sababli, gunohlari sababli, kasofatlari tufaylidan quruqlik va dengizda fasod ro'yobga chiqadi. Quruqlikda ham, dengizda ham fasod bo'lishligi nima desa, ulamolar aytadilarki, ularning ziroatlaridan, tijoratlaridan barakatlar ketadi. Allohu taolo ularga kasalliklarni, ofatu balolarni jo'nata boshlaydi. To'inki u insonlar mana shu o'zlarini qilgan qilmishlaridan qaytishlari, to'xtashliklari uchun hamda shu bilan birgalikda bular mana shu dunyoda mana shu qilgan ishlarini birozgina azobini tatib ko'rishliklari uchun.
Demak, muhtaram azizlar, bu oyatdan shu xulosaga kelishligimiz mumkinki, inson bu dunyoda yashar ekan, Alloh taolo man qilgan ishlarni qilsa, gunohlarga qo'l ursa, tabiatga bo'lgan munosabati boshqacha bo'lsa, yerni fasod qilishlikka harakat qiladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo ular mana shu qilgan qilmishlarini jazosini tatishligi hamda bu qilmishlaridan qaytishliklari uchun Allohu taolo ularga ba'zi bir ofatlarni, balolarni jo'natib qo'yadi. Shuning uchun muhtaram azizlar, inson o'z atrofidagilarga munosabatini go'zallashtirishligini ulamolar ehson degan, ya'ni yaxshilik degan. Mana shunga har bir mu'min amal qilishligi kerak. Alloh taolo yana Qur'oni Karimda bu borada ko'p oyatli kalimalarni keltiradi. Bir hadisga undan oldin to'xtalib o'tamiz. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Innalloha tayyibun yuhibbut tayyiba. Nazifun yuhibbun nazafata, karimun yuhibbul karama, jawadun yuhibbul jud." Alloh subhanahu va taolo xushhaldir. Xushhalni yaxshi ko'radi. Alloh subhanahu va taolo pokdir, pokligini yaxshi ko'radi. Alloh karamlidir, karamli insonlarni yaxshi ko'radi. Alloh saxiydir, saxiylarni yaxshi ko'radi. Demak, biz pokiza yashashni o'zimizga lozim tutishimiz kerak. Alloh yaxshi ko'radi. Atrofimiz toza bo'lsa, kiyim-kechagimiz toza bo'lsa, badanimiz pok bo'lsa, ana shuni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi. Odatda muhtaram azizlar, biz kichkina deb o'ylagan narsa iymon taqozosi bo'ladi. Biz odatda bir narsani pisand qilmaymiz. Shu ham bir yaxshi amalmikin deb o'ylaymiz, lekin mana shu qilmoqchi bo'lgan amalimiz iymon talab qilgan amal bo'ladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan bu borada bir hadis keltiriladi. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون أو قال بضع وستون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدنها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان وحديث رسول أكرم صلى الله عليه وسلم اتدلر إيمان إيمان ألتمش ياكي 70 nechchi bo'lakdir. Bu yerda ravi shak qilgan 60 nechtami yoki 70 nechtami? Iymon. Hammamiz iymon keltirganmiz, la ilaha illalloh deganmiz, Alloh taologa iymon keltirganmiz. Ana shu iymon, iymon 70 yoki 60 nechchi bo'lakdir. Ya'niki shu iymonni nimalari bor ekan? Amallari bor ekan. Iymon taqozo qiladigan amallar bor ekan. Qarang, adna uning eng yuqorisi, birinchi yuqorisi aytilibdi, eng afzali la ilaha illalloh. Demak, iymon 60 yoki 70 necha bo'lak, uning eng yuqorisi, cho'qqisi la ilaha illalloh. Mana shuni aytgan odam musulmon bo'ladi. Va uning o'sha 70 yoki 60 necha bo'lakning eng pasti, eng quyi darajasi yo'ldagi ozorni olib qo'yish, ketkizish. Mana, demak, yo'lda nima bo'lishi mumkin? Yo'lda tosh bo'lishi mumkin, yoki cho'paklar bo'lishi mumkin, yoki temir parchalari bo'lishi mumkin, yoki inson qaraganda tabini hayron qiladigan yo'lda ahladlar bo'lishi mumkin. Hozir bitta narsani aytaman. Ko'pchiligimiz yo'lda yuramiz, yo'lda yuramiz. O'sha yo'lda mashinadan ketayotgan paytimizda o'zimizdan oldingi mashina shunda itni urib yuboradi yo mushukni urib yuboradi. Shundoq ketadi, qaramaydi. Bu odamlarga eng azor beradigan narsa. Har qanday inson yo'lda mana shu o'lib qolgan yoki mushukni ko'rsin, yoki itni ko'rsin, tabihira bo'ladi. U insonga yoqmaydi. Kasallik tarqatadi. O'shaning uchun kim agar qaysi bir musulmon
mana shu mushuk o'ligi yoyinki itning o'ligi odamlarga azor bermasin deb shundoq bir chetkaga olib yo axlatga qo'ysa yoki shundoq ko'mib qo'yadigan bo'lsa iymon taqozo qilgan ishni qildi. Chunki Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Eng olisi, eng adnosi, eng pasi yo'ldagi azorni olib qo'yishlik." Mana muhtaram azizlar, biz bir narsaga e'tibor qaratishligimiz kerak bo'ladi. Biz mana shu oddiy bitta qiladigan amalimizni kichkina deb bilmasligimiz kerak. Endi hozirgi holatga bir e'tibor qaratamiz azizlar. Bugun bizning holatimiz bilan Yevropaning holatiga biroz e'tibor qarataylik. Biz alhamdulillah musulmonmiz. Namoz o'qiymiz, ro'zalarimizni tutamiz, hajga boramiz. Lekin yo'llarimizga bitta qarab ko'raylik. Yo'lga shunday bitta qarang, keyincha shunday aroqga bitta qarab keling. Yo'inki shaharda yurgan yigitlarni qarang, mashinasidan shunday oladi, bakalachgan shunday otib yuboradi. Qog'ozni oladi, shunday otib yuboradi yo'lga. A, yo'lni tozalashlikka biz haqliroq emasmizmi? Chunki bizni iymonimiz taqozo qilgan. Bizni iymonimiz taqozo qiladigan amal-ku bu axir. Lekin bugungi kunda nomusulmon bo'lganlar bu borada musulmonlardan o'zib ketdi. Biz qilishimiz kerak bo'lgan, biz haqli bo'lgan ish edi. Chunki biz yo'ldagi bitta azorni olib qo'ysak yoki yo'lda insonlarga azor bermaydigan narsani tashlamaydigan bo'lsak, ajr olamiz, savob olamiz. Ular ajr olmaydi. Ular savob olmaydi, chunki nomusulmon bo'lganligi uchun, e'tiqodi shunaqa bo'lganligi uchun, oxiratdagi savobni yo'q deb e'tiqod qilganligi uchun, iymoni bo'lmaganligi sababli kichkina amaliga ham katta amaliga ham savob ola olmaydi. Lekin biz musulmonlar mana shu poklikka buyurilganmiz, dinimiz buyurgan edi. O'shaning uchun muhtaram azizlar, din faqat namoz o'qish emas. Din faqat roza tutishdan iborat emas, dinning shubalari bor. Muomalada ham musulmonlik alomati bizlarda sezilib turishlik kerak. Muomala qilganimizda ham, odamlar bilan muomala qilganimizda ham. Xo'p, hayvonlarga muomala qilganimizda ham, tabiatga muomala qilganimizda ham biz musulmon ekanligimizni bildirib turishligimiz kerak bo'ladi. Misol uchun hayvonlarga bo'ladigan munosabat haqida Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni bitta hadislarini yod etamiz. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir hadislarida chanqagan itni chanqog'ini qoldirib o'limdan olib qolgan bir fohisha ayolni jannati ekanligini bashoratini berganlar. Sahih hadis. Sahih sanad bilan kelgan hadis. Bir ayol o'tib ketsa, bir it tuproqni yalab yotgan ekan. Ya'ni nima uchun tuproqni yalaydi desa, it shu darajada chanqab ketganki, chanqaganligidan tuproqni yalab turibdi. Ular holatga yetib kelgan. Shunda haligi ayol quduqqa tushdi. Quduqqa tushib, mahsiga suv olib, itni og'ziga quydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha ayol jannati dedilar. Bitta qilgan amali. Shu qilgan amalini Alloh taolo qabul qilib qo'ydi. It qanaqa hayvon? Irganadigan hayvon. It agar insonni biror kiyimiga kelsa binavoz qiladigan bitta hayvon. Ana shu hayvonni hayotini saqlab qolgan kitoblarda fohisha ayol edi u ayol deydi. Boshqa joylarda kelmaydi, ba'zi rivoyatlarda fahisha ayol edi deydi. Shu ayolni Alloh taolo o'tib yubordi, gunohlarini kechib yubordi Alloh taolo. Yoki Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bir ayol haqida gapiradilar. Hadis sahih sanad bilan keltirilgan hadis. Bir ayol mushuyni qamab qo'ydi. Na o'zi ovqat berdi, na ko'chaga chiqib ovqat yeyishligiga imkoniyat berdi. Shu ayol, mushuk ayol qamab qo'yganligi sababidan o'lib qoldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam u ayol do'zaxiy dedilar.
Demak bizni yon atrofga bo'lgan munosabatimiz qanaqa bo'lishi kerak? Hayvonlarga bo'lgan munosabatimiz qanaqa bo'lishi kerak? Muhtaram azizlar, yana Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa du'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallohi qaribum minal muhsinin." Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va isloh qilgandan keyin yer yuzida fasod qilmang va undan qo'rqib ta'ma ila duo qiling. Albatta Allohning rahmati yaxshilik qilguvchilarga yaqindir", deb marhamat qiladi. Mana bu oyati karimaga e'tibor qaratamiz. Alloh taolo aytayaptiki, yer shari, yer yuzi yaroqli bo'lgandan keyin buni yaroqsiz holga keltirmanglar. Yer yaroqli bo'lgan yer shari. Yer sharini Alloh taolo yaratgan paytida hamma joy toza pokiza bo'lgan. Yer sharini Alloh taolo yaratgan paytda mana bu oqib keladigan suvlarga axlatlar tashlanmagan bo'lgan. Alloh taolo yer sharini yaratgan paytda daryolarga, dengizlarda bakalechkalar bo'lmagan, chiqindilar bo'lmagan. Hayvonlarni o'ligi suvlarga tashlanmagan bo'lgan Alloh taolo yaratgan paytda, ya'ni Allohu taolo bu zaminni sizlarga yaroqli qilib yaratgan edi. Sizlarga yaroqli qilib bergan edi. Mana shu yaroqli qilib berganidan keyin buni yaroqsiz holga keltirib qo'ymanglar sizlar, deyapti Alloh taolo. Qarang, Alloh subhanahu va taolo qanchalik mehribon. Bandasiga qanchalik mehribon zotki, Allohu taolo shu yerni yaratgan paytda tamomiki insonga yaroqli bo'lib yaralgan. Misol uchun ulamolar aytadilarki, agar siz bir mehmon chaqiradigan bo'lsangiz, mehmoningiz uchun hamma narsani hozirlaysiz. Bir kun oldin chiqib bozorlik qilasiz. Kimga? Mehmonga. O'zingizni xonadoningizdagi bor narsa kifoya qilmaydi. Mehmon kelyapti, o'sha mehmonga yaxshiroq dasturxon qilish kerak. Mehmonni kelishidan qo'lini yuvdirish kerak. Undan keyin taom dasturxoniga chorlash kerak. U tahorat qilaman desa qulay sharoit qilib qo'yish kerak. U mabodo siznikida tunab qoladigan bo'lsa, uni tunab qolishlik uchun sharoit yaratib berishingiz kerakmi? Alloh subhanahu va taolo hali Odam alayhissalomni yaratmasdan Odam alayhissalomning zurriyotlari yerga, yer sharida to'la to'kis, to'la qonli, hech narsaga muhtoj bo'lmay yashashligi uchun sharoitni yaratib qo'ygan edi Alloh taolo. Hali Odam alayhissalomni yaratmagan edi Alloh taolo. Alloh taolo yer sharini tog'lardan, okeanlardan, suvlardan iborat qilib yaratdi. Quyoshni yaratdi, oyni yaratdi, yer sharini yaratdi, tog'larni yaratdi, bulutlarni yaratdi, dengizlarni yaratdi, okeanlarni yaratdi. Toki inson yer shariga tushganda muhtoj bo'lmasin. Hech narsaga muhtoj bo'lmasin. Yaxshi yashasin. Misol uchun Alloh taolo hamma narsani bizga bo'ysundirib qo'yibdimi? Har kuni ertalab odamlar ko'chaga chiqib olib, quyoshga qarab, "Ey quyosh, chiq. Sen bizga keraksan", deydimi? Demaydi. Alloh taolo o'zi chiqarib qo'yibdi. Bulutni so'raysizmi? Bulutni so'ramaysiz. Alloh taoloning o'zi yomg'irni yog'dirib qo'yibdi. Alloh taolo bu zaminni insonga yaroqli qilib bergan ekan, o'zimiz yaroqsiz holatga keltirib qo'ydik. Bugun atmosferani zaharlavordik. Kim qildi shuni? Farishtalar tushib qildimi? Yoki jinlar qildimi? Yo'q, insoniyat qildi. Atmosferani zaharladi. Suvlarga borib qarang, alhamdulillah hozir yaxshi bo'lib qoldi sal. Yurtboshimizning tashabbuslari bilan o'sha oqova suvlar oqib o'tadigan joylarni pokizalash to'g'risidagi qarorlar chiqib yaxshi bo'lib qoldi. Oldin o'sha suv oldan o'tib bo'lmas edi. Odamlar hattoki axlatxonasini chiqarib qo'ygan edi mana shu oqadigan suvlarga. Mana shuni ham inson qilgan. O'sha insondan ham so'rasangiz, "Men musulmonman" dedi. Muhtaram azizlar, payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir hadis bor. Albatta bu hadisga ham to'xtalib o'tishligimiz lozim bo'ladi.
Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, menga o'zimdan oldingi payg'ambarlarga berilmagan 5 ta narsa menga berildi deganlar. Demak, Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamga boshqa payg'ambarlarga berilmagan 5 ta xususiyat va imtiyoz berilgan. Ana shulardan biri shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, bir oylik masofadan men qo'rquvga solishlik ila menga nusrat berildi deganlar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam qaysi bir dushmanga qarshi jang e'lon qilib, o'sha dushmanga qarshi yurmoqchi bo'lsalar, bir oylik masofadan dushman qo'rquvga tushar edi. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xususiyatlari edi. Ikkinchisi, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Ju'ilat liyal ardu masjidan va tahuran." Men uchun yer shari sajdagoh va poklaguvchi qilindi dedilar. Qarang. Avvalgi ummatlar, avvalgi payg'ambarlarning ummatlari namoz, misol uchun namoz ibodati bo'ladimi yoki o'zlariga xos ibodatlari bo'lgan, ibodat qilmoqchi bo'lsa albatta ibodatxonasiga borish kerak bo'lgan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va bu zotning ummatlari safarda bo'lsa, shundoq qayerda bo'lsa tushib, yer sharining qaysi burchagi bo'lsa, o'sha joyda ibodat qilishliklari mumkin. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga berilgan imtiyoz. Aynan bizlarga ham berilgan imtiyozdir. Ana undan keyingisi, payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Uhillat liyal g'anaim", menga g'animatlar halol qilindi, ya'niki o'ljalar bu zotga halol qilindi. Demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallam shu bilan birgalikda qarang, boshqa payg'ambarlar xos bir qavmga, bir xos nima jamoatga jo'natilgan bo'lsalar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kaffatan nas, ya'ni barcha xalqlar uchun payg'ambar qilib jo'natilganlar. Va payg'ambar alayhi salatu vasallamga Alloh taolo shafoat imtiyozini, shafoat imkoniyatini bergan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomat kunida ummatlarini shafoat qiladi. Eng katta shafoat shuki, 70 ming ummatni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam behisob kitob jannatga olib kiradilar. Alloh taolo shunga bu zotga imtiyoz bergan. Muhtaram azizlar, mana bu hadisdan ham bizga taalluqli joyi shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Allohu taolo yer yuzining barcha joyini sajdagoh qilib berdi. Qaysi joyida bo'lsa ham ibodat qilinsa o'tadi o'sha ibodat. Va agar nima qilishlikka imkoniyati bo'lmasa, tahorat qilishga imkoniyati bo'lmasa, suv bo'lmasa, tuproq poklaguvchidir. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga berilgan bir katta ulkan xususiyatlardan edi. Muhtaram azizlar, shu bilan birgalikda yana Alloh subhanahu va taologa yer yuzidagi barcha narsalar tasbih aytadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, osmonlar va yerdagi bor jonivorlar Allohga tasbih aytadi. Demak, Allohga hamd va tasbih aytadi, lekin buni sizlar fahmlamaysizlar dedi. Yer ham tasbih aytadi, osmon ham tasbih aytadi, yer yuzidagi barcha jonivorlar ham, hattoki tirik mana shu o'simliklar ham Alloh taologa tasbih, Alloh taologa hamd aytadi. Kim agar shu bitta daraxtni besabab kesadigan bo'lsa, Allohga tasbih aytib turgan bir daraxtni kesgan bo'ladi. Ana shundan biz ehtiyot bo'lishligimiz kerakki, bizni dinimiz qanchalik tabiatga e'tibor berishlik, yon atrofni muhofaza qilishlikka dinimiz chorlaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Alam yarau ilar ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim." Ular yerga qaramaydilarmi? Biz unda go'zal navlardan qanchalarini undirib qo'yganmiz.
Yana bir ayati kerimede Allah Teala merhamet kıladı ki: "Ve enzelna minas semai ma'an fa'anbatna fiha min kulli zawjin karim." Ve osmandan su tushirib, u bilan ya'ni yer yuzida turli go'zal, foydali juftlarni undirib qo'ydik deb marhamat qiladi. Demak, muhtaram azizlar, Alloh subhanahu va taolo yuqorida zikr qilib o'tganimizdek, bu zaminni bizga bo'ysundirib qo'ydi. Bu zaminni bo'ysundirib qo'ydi. Buni avaylab asrashlik bizning zimmamizdagi vazifamiz ekanligini esimizdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak. Muhtaram azizlar, endi suhbatimizni oxirida bir fiqhiy masalaga to'xtalib o'tamiz. Xo'p. Fiqhiy masalamiz shundan iboratki, misol uchun 5 vaqt namoz o'qiymiz. O'sha namozni o'qib tugatganimizdan keyin qanaqa zikrlar qilinadi? Qanaqa duolar qilinadi? Mana shu haqida biroz to'xtalib o'tmoqchimiz. Xo'p. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Agar kim namozning ketidan subhanallohni 33 marta aytsa, alhamdulillahni 33 marta aytsa, Allohu akbarni, ya'niki buni takbir deyiladi, Allohu akbarni aytib Alloh taoloni 33 marta ulug'laydigan bo'lsa va 100-sida La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir desa, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Nima dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam? Uning gunohlari mag'firat etiladi agar chandiki uning xatolari, ya'ni gunohlari dengiz kufukchalik bo'lsa ham deganlar. Kimga kerak emas bu savob? Kim gunohlari mag'firat bo'lish bu mag'firat etilishligini xohlamaydi? Bormi ichimizda shunaqa odam? Yo, meni gunohlarim kechirilmasin deydigan odam bormi ichimizda? Unaqa odam yo'q. Hamma gunohini mag'firat bo'lishini xohlaydimi? Rasul akram sallallohu alayhi va sallam nima dedilar bu hadisda? Agar gunohlari, xatoya gunohlar, uning xatolari dengiz kufukchalik ko'p bo'lsa ham Alloh mag'firat qiladi, kechib yuboradi. Mana shu namozdan keyingi zikr bu. Axir bu hadis sahih sanad bilan kelgan. Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslimning kimligini bilasizlarmi? Imom Muslim Imom Buxoriydan keyingi martabada turadi. Sahihlik jihatidan Imom Muslimning hadislari Imom Buxoriynikidan keyingi o'rinda turadi. Ba'zilar bor, Imom Muslimni sal ustunroq qo'yganlar ham bor, unaqa emas, lekin baribir ikkinchi raqam ham pas emas. Keyingi dalil, ya'ni keyingi zikrga bitta dalil keltiramiz. Keyingi zikr namozdan keyin oyatali kursini qiroat qilishlik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man qaraa ayatal kursiy fi duburi salatil maktuba kana fi zimmatillahi ila salatil ukhra." Rawahu Tabarani. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Kim qaraa har farz namozining ketidan oyatal kursiyni qiroat qilsa, Allohning zimmasida bo'ladi to keyingi namozga qadar." Allohning zimmasida degani Allohning panohida bo'ladi. Alloh uni o'zini zimmasiga oladi. Nimadan oladi? Shaytonning sharidan oladi. Ofatu balolardan oladi. Yana bitta hadis: وَمَنْ قَرَأَ آيَةَ الْكُرْسِيِّ فِي دُبُرِ كُلِّ صَلَاةٍ مَكْتُوبَةٍ لَمْ يَمْنَعْهُ مِنْ دُخُولِ الْجَنَّةِ إِلَّا أَنْ يَمُوتَ رَوَاهُ النَّسَائِي. Rasul Akram sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki, kim ayetel kürsini her bir farz namazdan keyin qiraat qiladigan bo'lsa, qarang, qiraat qiladigan bo'lsa, uni jannatga kirishligidan faqat o'limgina to'sib turadi. Ya'ni o'lsa jannatga kiradi degani gap bu. O'sha o'lim yo'qligi uchun bu jannatga kira olmay turibdi. Bu Imom Nasoiy sahih sanamani yozgan asarlarni to'plagan katta muhaddis bo'ladilar. Mana shu ikkita hadis bilan tanishib, uchta hadis bilan tanishib o'tdik. Demak, bu sunnatda kelganmi?
Bu sahih sanadli hadislerde kelganmi? Lekin bugungi kundagi bemazhablar, salafiylar aytayaptiki, shu namozdan keyin shuni qiroat qilishlik bid'at deyapti. Bu ilmsizlik emasmi bu? Qanaqa qilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatni targ'ib qilgan narsa bid'at bo'lishi mumkin? Bid'atni qonun qoidasi bor, kesin men tushuntirib qo'yaman. Bid'atni nima, bid'at qayerdan kelib chiqadi, bid'atga bid'at deb ta'rif berishlikni qoidalarini men tushuntirib qo'yaman, kesin, xohlagan odam kelsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam targ'ib qilgan narsa bid'at bo'lsa, bu nima degan gap bu? Imom Buxoriyni tan oladi o'shalar, hech bo'lmasa. Imom Buxoriyda namozdan keyingi duo deb atalgan bitta bob bor. Imom Buxoriy bob ochgan namozdan keyingi duoga. Bitta hadis emas, ikkita hadis emas, bob bor. O'shaning uchun azizlar, yana ularni bitta davosi bor ekanki, qarang. Bitta davosi bor ekanki, ha, jamoat bo'lib zikr qilish, duo qilish bid'at degan davosi ham bor. Davoni ichida davosi bor. Yo'q. Allohu taoloni jam bo'lib zikr qilishlikka dalillar ko'p. Hozir men vaqtimiz qisqa bo'lib qoldi. Hozir bir 10 ga yaqin hadis yig'ib chiqdim, lekin vaqtimiz yetmas ekan. Bitta hadisni aytaman. Ma jalasa qaumun yadhkuruna Alloha illa haffat humul malaikatu wa ghashiyat humur rahma. Rawahu Tirmizi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, bir qavm, qavm ko'pchilikmi? Ko'pchilik. Bir qavm Allohu taoloni zikr etsa, ularni farishtalar o'rab oladi, Alloh taoloning rahmati o'rab oladi deganlar. Allohu taolo duoga, Qur'oni Karimda duoga buyurgan paytda Alloh jam sig'asida buyurgan. Ud'u rabbakum degan. Robbilaringa duo qilinglar degan. Jam sig'asida kelgan. Endi shu o'rinda mani yana bitta javobim bor. Biz qiladigan zikrlar jamoa ular aytganchalik jamoaviy tarzda bo'lgani ham yo'q. Misol uchun imom nima deydi? Namozdan keyin qavm tomonga o'giriladi-da a'uduni aytadi-da Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum deydimi? Yo'q, qolganini ham aytadimi? Aytadimi? Aytmaydi qolganini. Hamma o'zini ichida aytadimi? Bu jamoaviy tarzda bo'lgan hisoblanmaydi bu birinchidan. Agar ular shunaqa deb o'ylaydigan bo'lsa, chunki oyatal kursiyni imom qiroat qilib hamma eshitib tursa, demak jamoaviy tarzda bo'lgan bo'ladi. Bitta bizda unaqa bo'lmaydi, bilasizlar buni. Imom bitta bildirish beradi. Imom o'rgatib qo'yadi, oyatal kursiyni boshladik deb qo'yadi imom. Qolgan hamma o'z ichida o'qiydi. Imom subhanalloh deydi. Imomni o'zi baland ovozda aytib qolganlar eshitib turadimi? Unaqa bo'lmaydi. Hamma ichida subhanalloh deydimi? Demak, hamma yakka tartibda zikr qilyapti Alloh taoloni. Qolganlari ham xuddi shunday bo'ladi. Oxirida qo'lni ko'tarib duo qilinadi. Jamoaviy duodan bizni dinimiz qaytargani yo'q. O'shaning uchun muhtaram azizlar, biz bir narsaga ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Ilmsiz ravishda fatvo bermasligimiz kerak. Ilmsiz ravishda har kimlarga ergashib ketmasligimiz kerak. Misol uchun nima savol bo'lsa, doim eshigimiz ochiq. Sizlarga nisbatan biz samimiymiz. Bilib qo'yinglar. Biz mana shu yerda turib sizlarga gapirib turibmizmi? Namozlaringa o'tib berib turibmizmi? Bu mas'uliyatni albatta hammani, nafaqat men, mendan boshqa hamma imom his qiladi. Sizlarga nisbatan samimiymiz. Qaysiki savol bo'lsa, dinda bor narsani aytib sizlarga javob beramiz. Mabodo ba'zi bir savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana muhtaram azizlar, ibodatga vaqtimiz yaqinlashdi. Men bitta narsani yana aytib qo'ymoqchiman azizlar. Alhamdulillah bizni xalqimiz muxlis xalq. Hali men ma'ruza qilishga chiqqanim yo'q, mana shu yerda 200-300 odam yig'ilib turibdi. Kun issiq, quyosh chiqib turibdi. Bunaqa xalq qayerda bor? Alloh taolo shu ixloslaringni qabul qilsin, ibodatlaringni qabul qilsin. Allohu taolo
maqomlaringni qiyomatda yuqori darajalarga ko'tarsin. Ma'ruza tinglaymiz deb vaqtli kelib mana shu quyoshni tig'ida o'tiribsizlar-da. Bu ixlos bu. Bu muhabbat bu. Salqin soya joylarda hamma ham ibodat qilaveradi. Lekin mana bunaqa joyga kelib sabr matonat bilan o'tirish katta ish. Alloh taolo qabul etsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Allohumma taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna innaka antat tawwabur rahim. برحمتك يا أرحم الراحمين